Demek keyingi bavzumuz köp hadlar. Ana bir hadlarını öttük. Endi demek köp had nima degan savolga javob beramiz. Yozamiz. Tarix bir nechta bir hadlarning algebraik yig'indisiga köp had deyiladi. Bir had nimaligini ko'rdik. Endi algebraik yig'indi degani nima degani? Mana deylik bitta 1a, 2a degan bir had, bitta 3b degan bir had, ana shu ikkalasining algebraik yig'indisi. Demak, algebraik yig'indi degani qo'shish yoki ayirish bo'laveradi. Qanday qilib ayirishni yig'indi deymiz desangizlar, men aytamanki, masalan deyman, 12 ayrilgan 2 ni deyman, 12 qo'shilgan -2 deb yozamiz. Mana yig'indi bo'ladi. Algebraik yig'indi umuman olganda qo'shish va biz biladigan qo'shish va ayirish. Xo'p, ana 3ta bir had berilgan bo'lsa, agar bulardan köp hat yasan, köp hat tuzing. Qanday qilib köp hat tuzaman? 3 ikiz, xohlasam qo'shish, xohlasam ayirish yozaman. Mana qo'shish, xo'p, mana ayirish. Ikkalasiga ham qo'shish, ikkalasiga ham ayirish yozishim ham mumkin. Demak, 3x plus 2y minus 5x kvadrat y mana bitta köp hat hosil bo'ldi. Demak, bu umuman olganda bu 2 hat ham deyiladi, yoki bu 3 hat ham deyiladi, 3 ta hadi borligi uchun. Demak, bir nechta bir hadlarning algebraik yig'indisi. Ana endi xuddi bir hadga o'xshagan ko'p hadni standart shakli qanday bo'ladi? Ko'p hadni ko'p hadga qanday qilib qo'shamiz degan savollarga ham javob beramiz. Mana xohlasangizlar mana buni tushuninglar. Mana bu ko'p had bilan bu ko'p hadni qo'shamiz. Mana ana bu demak ko'p had bilan bu ko'p hadni qo'shamiz deb tushuninglar xohlasangizlar. Xohlasangizlar 5 ta bir hadni algebraik yig'indisi deb tushuninglar. Xo'p, demak buni qo'shish uchun o'xshash hadlarni ixchamlashimiz kerak. Oldingi darsga o'rganganimizday, demak, uni harfiy ifodalari bir xillarini faqat ixchamlaymiz. Xo'p, keling harfiy ifodalari bir xillarini tagiga chizib qo'yaylik, keling. Ana, xo'p, x kvadrat y, bu yerga ham x kvadrat y bor. Demak, 6x kvadrat y bilan 5x kvadrat y soddalashadi va 11 ta x kvadrat y hosil bo'ladi. Minus 3 ta x y kvadrat, 7 ta x y kvadrat. Keling, buni tagini to'g'ri chizaman mana. Xo'p, va bu ikkalasi soddalashib, ikkalasi ham ayirish, demak, qo'shib, o'sha ishora qo'yiladi. 10x y kvadrat qo'shilgan 9 oxiriga 9 degan son qoldi. Mana bitta, demak, ko'p had hosil bo'ldi. Endi mana buni soddalashtirmoqchi bo'lsangizlar, demak, ko'p hadni qanday qilib soddalashtiramiz degan savolga yana xuddi shunday o'xshash hadlarni ixchamlaymiz. 3x y kvadrat, mana demak 6x y kvadrat, demak 9 x y kvadrat, x y kvadratdan beri 3ta, bu yerga 6ta yerda qo'shdik. Xo'p, minus 2x va plus 7x, demak qo'shuv 5x bo'ladi. Kattasidan kichigini ayirib, kattasini ishorasini qo'yamiz. 3 y kvadrat, bu bilan qo'shiladigan son yo'q, qo'shilgan 5. Demak, mana bu ko'p had hosil bo'ldi. Endi ko'p hadni o'quvchilar standart shakli deb, xuddi bir hadga o'xshagan buni ham standart shakliga ta'rif bor. Xo'p, o'xshash hadlari ixchamlangandan keyin hosil bo'lgan ko'p had. Ya'ni mana ana endi buni ixchamlab bo'lmaydi boshqa. Demak, mana bu ko'p had standart ko'rinishdagi ko'p had bo'ladi. Xo'p, keyingi savolimiz darajasi nima? Ko'p hadning darajasi qanday bo'ladi? Ko'p hadning darajasi o'quvchilar. Uni tashkil qilgan bir hadlarning darajalarining eng kattasiga aytiladi ko'p hadning darajasi deb. Ya'ni mana bu ko'p hadimizni darajasini toping desa, bu bir hadimizni darajasi 3, buni ham darajasi 3. Demak, endi bunga daraja bu sonni o'zi, demak 3 3 bo'lsa agar, demak buni darajasi ko'p hadimizni darajasi 3 ekan. Mana bu ko'p hadni darajasini ayting desa, darajasi 3. Mana bir hadni darajasi 1, buniki 2. Eng kattasi demak ana 3. Va 2 eng kattasi 3. Demak, mana bu ko'p hadimizni o'quvchilar darajasi 3 ekan. Ana demak, ko'p hadni darajasini ham o'rgandik. Endi qanday qilib 2ta ko'p had berilgan bo'lsa, ularni qo'shish yoki ayirishni ham shu o'rinda o'rgandik. Endi lekin bir misol yana keltirib takrorlab yozaylik. Masalan, deylik mana bitta, xo'p, deylik P degan ko'p had berilgan bo'lsin. Misol uchun P degan ko'p had berilgan bo'lsin. Keling, u x va y ga bog'liq bo'lsin. Keling, x va y ga bog'liq bo'lganligi uchun P x y deb yozib qo'yay. 3x kvadrat y minus deylik, keling, 13 x y kvadrat plus 5 x minus 2 y qo'shilgan 7. Misol uchun. Yana bitta q degan ko'p had hosil berilgan bo'lsin mana. Bu ham x y ga bog'liq bo'lsin, keling, 5 x kvadrat y qo'shilgan 3 x y kvadrat qo'shilgan
deylik 5 y ayrılgan 7 x qo'shilgan keling ayrılgan bo'lsin 15 ana endi p ga q'ni qo'shing ya'ni p x y ga q x y ni qo'shing qanday qilib qo'shamiz yoki p x y ga q x y ni ayiring qanday qilib ayiramiz qo'shish demak mana buni bitta-bitta yozib chiqishim kerak keyin buni yozib chiqishim kerak demak va qo'shishim kerak. Keling birdaniga qo'shib yuboraman. Demak, o'xshash hadlarni qo'ysak 8x kvadrat y x y kvadratli demak minus 10 x y kvadrat demak x lik minus 2y ana 5x minus 7x qo'shdim. Minus 2y plus 5y ana 3y ayrilgan 8 7 minus 15. Endi men qaytib aytaman buni yozishim kerak edi. Qavsning ichiga qo'shilgan qavsning ichiga buni yozishim kerak edi va qo'shishim kerak edi. Kelinglar ayirishga shu ishni qilaman. Ana 3x p ni yozaman. Ana p ni yozdim. Ana. Ana p ayrilgan q demak q ko'pamiz 5 qo'shilgan 3xy kvadrat qo'shilgan 5y ayrılgan 7 2 ayrılgan 15 barobar. Ana endi qavslarni ochib chiqaman o'quvchilar barobar. Demak 3 x kvadrat y ayrılgan 13 x y kvadrat qo'shilgan 5 x minus 2 y qo'shilgan 7. Ana ayirish bo'lsa agar har biriga demak ta'sir qiladi. Har biriga ta'sir qildiraman. Ana. Har bir ichidagi har bir hadga ta'sir qildi. Ana endi o'xshash hadlarni ixchamlayman. 3x kvadrat y bilan 5x kvadrat y soddalashadi va minus 2x kvadrat y bo'ladi. Chunki bu qo'shish bu ayirish kattasidan kichigini ayiramiz. 13 demak x y kvadrat bilan 3x y kvadrat ikkalasi ham ayirish ekan 16 x y kvadrat xo'p x lik demak mana 5 x lik nuqta qo'yay. Xo'p bu yerga 7 x lik demak qo'shilgan 12 x xo'p y likka 2 ta nuqta qo'yay keling mana xo'p y demak minus 7 y. Va yana nima qoldi bizga soddalashmagan? 7 bor, 15 bor. 7 ham 15 ham ikkalasi ham qo'shish, demak qo'shuv 22 bo'ldi. Ana demak ikkita ko'p hadni qo'shish va ayirishni ham aytdik. Endi keyingi kichkinagina shuni mavzusi ko'p hadni bir hadga ko'paytirish. Qanday qilib ko'p had bir hadga ko'paytiriladi? Men undan keyingi mavzusini birdaniga tushuntiramanda. Xo'p hozirgi o'sha ko'p hadni bir hadga ko'paytirishni ham shuni ichiga tushuntirib ketaman kelinglar. Men ko'p hadni ko'p hadga ko'paytirishni sizlarga birinchi bo'lib tushuntirmoqchiman. Qaranglar. Demak, birinchi mana keling 1 3a kvadrat keling b qo'shilgan 2a b kvadrat berilgan bo'lsin. Bitta ko'p had va yana bitta ko'p had bo'lsin. Keling, ana deylik 2a qo'shilgan 3b ayrilgan 2 degan ayrilgan 2 bilan bir xil bo'lib qolmasin, 4 bo'lsin mana. Ana, xo'p, bitta ko'p had, ikkinchi ko'p had. Buni qanday qilib ko'paytiramiz? Mana shuni o'quvchilar xuddiki nimaga o'xshadi mana? Ikkita, ikki had, ikkita odam keldi bir tomondan, o'rtoq keldi bu tomondan, uchta odam keldi. Ana endi bularni ko'rishtirishga o'xshataman. Qanday qilib ko'rishadi? Saralashib ko'rishadi. Bu bular uchalasi bilan ko'rishadi, keyin bunisi ham demak uchalasi bilan ko'rishadi. Xuddi shunga o'xshataman. Ya'ni birinchisini uchalasi bilan ko'paytirish kerak, ikkinchisini ham uchalasi bilan ko'paytirish kerak. Ana yozib chiqaman bitta-bitta. Xo'p, demak 3a kvadrat b ni birinchi martalik uchun yozib chiqaman. 2a ga ko'paytiramiz. Ko'paytirilgan 2a ga 3a kvadrat b ni 3b ga ko'paytiramiz. O'rtasini qo'shish, chunki bu ham musbat, bu ham musbat. 3a kvadrat b ni minus 4 ga ko'paytiramiz. Demak, minusni chiqaramiz oldinga. 3a kvadrat b ni 4 ga ko'paytiramiz. Aslida plus yozib, mana 4 ni minus minus 4 deb qavs qo'yishim kerak edi. Baribir minusni chiqardi, buni hamma biladi. Qo'shilgan, qo'shilgan. Davom ettiraman. Buni hammasi bilan ko'paytirib chiqdim. Endi bu bilan ko'paytiraman. Demak, 2a b kvadratni 2a bilan 2ab kvadratni 3b bilan 2ab kvadratni 4 bilan sezdingizlar ha demak minusni yozib qo'ydim 4 nigina barobar ko'paytirib chiqsam buni ko'paytirsam 6 a kub b a kub b qo'shilgan 9 a kvadrat b kvadrat ayrilgan 12 a kvadrat b bunisi 4 a kvadrat b kvadrat 4 a kvadrat b kvadrat bunisi 6 a b kub 6 a b kub xo'p nima qoldi mana bu qoldi minus 4 minus 8
A, B, kvadrat. O'xshashlari bormi? Barobar. O'xshashlari bormi? A, kub, B. Boshqa yo'q ekan. Oldu A, kub, B. A, kvadrat, B, kvadratni o'xshashi bor ekan. Mana, demak, qo'shilsa agar. Xo'p, 13. A, kvadrat, B, kvadrat bo'ladi. A, kvadrat, B. Boshqa yo'q ekan. A, B, kub, A, B, kvadrat ham boshqa yo'q ekan. Demak, bularni o'zini yozib chiqamiz. Ana? Yana bitta, demak ko'p xatni ko'p xatga ko'paytirdik. Ixchamlagandan keyin ham yana bitta ko'p xat hosil bo'ldi. Xo'p, ana endi bu demak 5 ta xatdan iborat bo'lgan ko'p xatlarni ixchamlangani, standart ko'rinishga keltirilgani, darajasi nechi desangiz, darajasi nechi degan savol berilsa, ana bir xatning darajasi 4, buniki ham 4, buniki 3, buniki 4, buniki 3. Demak, ko'p xatimizning darajasi o'quvchilar 4 ekan. Yana bitta misol keltirib, shu bilan demak mavzuni ko'paytirishga doir misol keltirib, shu bilan mavzuni yakunlasak ham bo'ladi. Mana ko'paytirishga doir yana bir o'rta misol keltiraylik. Xo'p, demak, keling 2 3 A qo'shilgan 2 B 5 A ayrilgan 3 B. Misol uchun. Xo'p, bitta-bitta ko'paytiramiz. Keling, bu ham ayrilish bo'lsa, mana yaxshiroq chiqsin. Demak, 3 A bilan 5 A ni ko'paytiramiz. Endi to'g'ridan to'g'ri ko'paytiramiz. 15 A kvadrat. 3 A ga 5 A ni ko'paytirsak, 15 A kvadrat. 3 A ga 3 B faqat minus 3 B. Demak, minus 4 biz A, B, to'g'ridan to'g'ri ko'paytiraman endi mana bunga o'xshagan yozganim yo'q. Minus 2 B bilan 5 A ni ko'paytirsak, minus 10. B, A emas, shu yerda A, B qo'ysam, mana harflarni alfabet ko'rinishiga yozsam bir xil, ana A, B, A, B ko'rinib qoldi, ikkalasini soddalashtirishim ko'rinib qoldi. Oxirida demak, minus 2 B bilan minus 3 B ni ko'paytirsam, ikkita minus ko'paytirsam, plus, demak 6 B kvadrat. Buni demak soddalashtirsak, 15 A kvadrat, 15 A kvadrat. Minus 19 AB qo'shilgan 6 B kvadrat. Ana demak ko'p xatni ko'p xatga ko'paytirishga yana bitta misol keltirdik. Endi aytdikki biz bir xatni ko'p xatga ko'paytirish degan mavzu bor. Xo'p, buni aytmaymiz. Avval ko'p xatni ko'p xatga ko'paytirishni o'rgansak, agar unisi oson bo'ladi dedik. Keling, bir xatni ko'p xatga ko'paytirishga ham birorta misol yozaylik. Masalan, ana 3A degan bitta bir xat 2A kvadrat minus 3B qo'shib 7 degan ko'p xatga ko'paytiring desa agar, endi demak bu xuddiki bir tomondan bitta odam keldi, bir tomondan uchta odam keldi, ko'rish kerak. Ya'ni birini 3A ni har biri bilan ko'paytirib chiqish kerak. Tamom, boshqa muammo yo'q, ancha oson. Agar biz ko'p xatni ko'p xatga ko'paytirishni to'g'ri o'rgangan bo'lsak. Aslida lekin metodik jihatdan avval buni o'tish kerak. Endi men tezroq o'tish ma'nosida birinchi ko'p xatni ko'p xatga ko'paytirishni aytdim. Demak, ana ko'paytirish uchun demak ko'paytiraman. 6 A kub, 3A bilan 2A kvadratni 3A bilan minus 3B kvadratni ko'paytirsam minus 4 biz A, B, 3A bilan 7 ni ko'paytirsam 21 A bo'lar ekan. Mana shu bilan demak bir xatni bir xat ko'p xatga ko'paytirishga ham misol keltirdik.